Kulganimga ishonmang. Ha aka, tinchlikmi? Ukam, mani yaxshilab eshit. Vaqtim kam. Nima bo'lyapti aka? Tushuntiribroq gapiring. Tinchlikmi o'zi? Yo'ldan odam urib oldi. Qo'rqqandan qochib ketdim. Hazillashmang. Gapimni bo'lma. Mani yaxshilab eshit. Hademay mani topishadi. Oilam, farzandlarim endi senga omonat. Bu yog'i endi peshonamdan ukam. Mashinani kaliti o'zidami? Nimaga ukam? Mashinani rulida. Siz emas. Taniydim. Nimalar deyapsan? Yoshlik qilma. O'zim qilgan xatoyimga o'zim javob beraman. Yoshligimizda bilib bilmasdan xato ish qilib qo'ysam, uydagilar ukamga urishmasin deb hamma aybni o'zingizni bo'yningizga olardingiz. Endi bu safar mana galib. Qoching yo'limdan aka, yo'limni to'smang. Voy. Murod aka, Gap yo'q ukam, mard bola ekansan. siz bu yerda nima qilyapsiz? Hozir san oldingi kelishimizdan oldin akang bilan. Ha o'rtoq, yaxshimisan? Namuncha bu telefonni vohma qilib chaqirmasang? O'rtoq, ukam hozir ozgina qiynalyapti. Ishidan keyin ozgina tirikchilik qilib turadi deb mana shu matizni oldim. Qachongacha shu ukangga yordam qilaverasan? O'zini o'zi evlasa bo'lmaydimi? Kop katta bola-yu. Nima, sani orzu havasing yo'qmi? Namuncha sanga osilib olmas? Ey, menga qara, gapingni sal o'ylab gapir. Ukam to'g'risida gapiryapsan. Kerak bo'lsa shu ukam sandek o'rtoqlarimni yuztasi qilolmaydigan ish qiladi. Men uchun qiladi. Shu sapojniy ukang san uchun nima ham qilib bera olardi? Ja biza qilib bera olmaydigan. Shunaqa degan, yur ketdi bo'lmasa ko'rasan. Ko'ramiz, yur. Ukam, boy san to'ringda noto'g'ri gapirib qo'yinma. Ming bor uzo. Murod aka, kop katta odamsizlar-ku. Sen odamni ham shunaqa deydimi? Ukam, men senga ishonardim. Aka, bilmasangiz o'zingiz uchun yaxshilab bilib qo'ying. Men siz uchun jonim berishga ham tayyorman. Buni haqiqiy aka ekani oqibati deyishadi. Men hazillashmayman bilan boshqa. Bo'ldi endi, xafa bo'laverma. Ko'rmayapti, ish qilyapman. Boring xalaqit qilmang aka, ishingizni qiling.